Behzod. Bir lak 10 ming mana shu yerda. Bir lak 10 ming. Degan ham pastga ketdi. 1 lak 5 ming. Sizga qoldi. 1 lak 95 ming. Ana 95 ming. 95 ming mana shu motor. Bu motor Wits. Wits. Witsga men ham shu yerga boray. Keling, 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 Shu keling. keling. yoqtirilgan Yaxshi. o'sha. Bu motor Witsni Jonjon, mana buni ko'rib turibsizki, bir kod ekan. Xo'sh, Joy kodi ham olgan, haydalgan bu motor. Xo'sh, haydalgan. Haydalgan. Buni yaxshiligi kelganini gozi ham qilibdilar. Xo'p, xo'p. Goz ham nima Gozi ham deb bo'lgan bu motor. Ey. Hali biron do'stlarga keldi hisobiga kelam qimmatda. O'shanda. Gozi ham bo'lgan motor, motor bir katta, yana ko'rib turibsiz, inshaalloh tayyormari ham sayi baydiga loyiq. Xo'sh. Bu motorni ham qimmati modeli 12-dadir. Model 12. 12, 12. 12, 12. Buni qimmatini ham 1 lak 20 ming aytib biz. Xo'sh. 1 lak 20 ming. 1 lak 20 ming emas, 1 lak 15 ming. Xo'p. Behzod. 1 lak 10 ming mana shu yerda. 1 lak 10 ming. Degan ham pastga ketdi. 1 lak 5 ming. Sizga qoldi. 1 lak 95 ming. Ana 95 ming. 95 ming mana shu motor. Motor Wits. Bir gap degan bo'lsa, Sadoy Shibirg'on safhasidan do'stlar ko'radi. Motor Wits Shibirg'onga xeyli zo'r motor, Zo'r. Mashhur, mardim ko'p xohlaydi. Bu modelga sayi haydalgan bor. Mana qarang, ham boshiga gozi ham bor, mashina O'shanda. gearboxi ham sayt. Bu boyga taban degan bu 95 mingga bir Wits. Voqean men ham shunga o'zim ta'jib qolib, shuni dubora modelini so'radim sizdan. Chunki bu motor Wits xeyli motori bolo. Keling, mana motori Chuchambar ustiga kelamiz. Xo'p do'stlar, albatta videomizni davomiga yana ham Hoji sohib aytsangizki, bu motor boraga bir oz ma'lumot bersangiz. Mana buni Krastur deyiladi, Chuchambar deymiz bizlar. O'shanda. Chuchambar motor ko'rib turibsiz, motor konteyneridir. Yani rangi qarodi, modeli apti. Xo'sh. Mashina ham buni uch raqam, masalan, chorda u, shonza u, mashina o'sha bestu ajda keladi. Bu o'sha ajda u shonzalardandir. Ana motorda hech kam to'toq, inshaalloh tayyormayri ham saydi. Motor yangi motordir. Yangi konteneri. Bu motorni qimmati ham do'stlar olmoqchi bo'lsa, 2 lak 80 ming. 2 lak 80 ming motori Crossroad yo Amar. Bale. Tezachon. 2 lak 70 ming mana shu motor. 2 lak 70. Siz hamkorlaringiz uchun 2 lak 65 ming ana shu motor. 2 lak 65. Binandalar uchun ham 2 qo'yib. lak 60 ming. Benandalar uchun men ham bir zot 2 lak 50 ming mana shu motor, 2 lak 40 ming mana shu motor leylon bo'ladi. 2 lak 40 ming sizlar benandalar uchun sizlarning xizmatlaringizga motor Crossroad yangi, ya'niki bu ko'p bir katta uch sita o'zi. Bale, bale, Uch sita family motor. Keldik mana buni ustiga. Hoji Shu sohib, to'xtab bir gap, jonim. Mana shu yerga unga bir aytishmoq so'zim bor. Motor Forwax buni. Kurvax, bale. Motor Forwaxda bizlarning turkman qavmlari. Behi otlaringizga sat bo'libdi nomi Xudo. Turman qamlar, motor turmanlar deydilar buni, Turkman turman motor qamlar, deydi. Turman motor deydilar. Albatta, hurmatli ko'ruvchilar, mana bu ham shu sizlar xohlagan turkman motorlarimizdan va ya ham Forwax sizlarning xizmatlaringizda voqean bu motor bu motoriki ko'p bir motorlarning joyini oldi. Har laynlarda ko'ryapsiz shu bilan, hatto Herat, Faryab, Herat shu yo'llarda ham shu motorlar ko'p ishlaniyor. So'ng Shibirg'anu, masalan, Ulisvalyak, Qarqin, Xama va Sho'rdafa va Kalgar shu taraflarda ham ko'p shu motorlari do'stlarimiz bizlardan xohish etyaptiki, bugun mana Forwax ham sizlarning xizmatlaringizni Hoji sohib mana e'lon etyapti. Xo'p, Inshaalloh, Hoji sohib, inshaalloh. do'stlar Mana uchun Purvax atman, atman turman qamlar ham olsin, o'z boshqa qamlarga ham bakor bo'lsa inshaalloh xizmatlariga. Inshaalloh. Bu Purvax modeli 2004da. Chorda. 2014 desam buni. Motor bu haddi konteyner. Bu haddi konteyner. Gashti bor. Bir ozroq. Endi ko'rib turibsiz, motor hech kam yo'q, takar, burut, bu gaplar garanti. Xo'sh. Ko'shi moshisi tamomisi Kompaniya. kompaniyada. Bu motorda qimmati 2 lak 50 ming. 2 lak 50 ming. Behzodjon qiyrasan. 2 lak 40 ming mana shu motor. 2 lak 40 ming. Men ham 2 lak 35 ming. Hoji sohib, oxirini siz ayting. Bitta aytsam, ne? Bitta ayting. Bu motorda agar do'stlar olmoqchi bo'lsa, 2 lak 10 ming oxiri. Bitta ko'ta. 2 lak 10 ming motor Forwax 2014 model. O'shanda. Keldik postni ustiga. Olsun. Yana postini ham ko'rib turibsiz. Bu ham yaxshi motor, yangi motor, bir katta modeli achdi. Mana chavku to'lani chavku purdi. O'shanda. Bu motor ham bir bir oyu Kam ziyod bola poyni Gashti haydalgan, bor, ko'p gashti kam bor. Gashti bor. Muhtaram koshi saydi, taylarni ko'rib turibsiz. Endi Gearbox mashina beg'i itminoni edi. Do'st olmoqchi bo'lsa, buni qimmati ham 1 lakh 35 ming rupia. 1 lakh 35. 1 lakh 35. 1 lakh 30 ming mana shu motor. 1 lakh 30. Zo'ysi? 1 lakh 25 ming mana shu motor. 1 lakh 25. Oxirini ham ayting. 1 lakh 20 ming mana shu motor. 1 lakh 20 ming mana shu motor. 20 ming. Ha, bir o'nta motorni leylomga qo'yib edik, mana aytib o'tdik. O'shanda Mana ishkallar bor, inshaalloh do'stlar ko'rsalar, Pris va Akbo motor dist Afg'oniston 2006 2007 bakor bo'lsa, Palankush bor, Sarocha, g'aribona motorlarimiz ishkari ko'p bo'lar. Bularni ham inshaalloh boshqa guzarishlarga xizmatlaringizga buni ham aytib o'taman. Vaqt ham shom bo'lib kelyapti. Salomat Bizlar bo'linglar. ham kech keldik, Oysoy. Boshqa. Siz oldingizga kam ko'p payt havo xarob edi, vaqt keljoq edi. Bali, bali, bali. Xo'p do'stlar, inshaalloh kelajak dasturlarda shunidek ko'p-ko'p motorlarni lilom ham qilamiz va Hoji shu ba'zi do'stlar aytadi, shu Hoji sohib deydi, shu motorlar furnar shu model bolalar ham bir imkoni bormi kelsa deydi. Shular bor ekan. Bali, bali. Do'stlarga o'sha purnallarni ham keltiramiz. Endi maymana biz ya uncha purish bo'lmaydi. Buni olib kelgan suratga ham bizda mazorga beramiz, o'sha yerga sotiladi. Agar do'stlarga farmoyish bersa, bakor Xohish bo'lsa, qilsa, xohish qilsalar, WhatsAppdan payom bali, bersa. Borib olib kelib mazorga bermay o'sha inog'alarga bera olamiz. Agar boshqa tarixdan agar boshqa muhtaram bakor bo'lsa, zang urib kelsalar, farmoyish bersalar, uni aydin jon qilsalar, sog' bo'lsinlar degan. Salomat. Salomat. Xo'p, Behzodjon, sen ham sog' bo'l, bizlarga bir hamkorlik qilding. Salomat bo'ling. Xo'p do'stlar, bizlarki bir o'z mana rahnamoyi adolatdan ki aytdingizlar. Shul do'stlar lilom qilsa, Hoji sohib lilom qilsa, biloxira mana bir o'z Hoji sohib Naqibullo va aka Sharobiddin, Behzodjon bizlar 4 nafar bo'lib bir o'z motor lilom qildik inshaalloh. Aytadilar, shu sizlar odrasda aymaysizlar. Odras. Viloyat Poryob, shahri Maymana, Rostay mutarfushi rahnamoy adolat. Labi daryo. Labi daryo bo'ladi, Rostay mutarfushi bo'lsa. Agar lambarlar mana bu meni lambari bu hamkorlikda lambar agar bo'lsa, oson lambar tilamoqchi bo'lsalar 0799 15 80 37. Mana shu lambar. Inshaalloh videongizga ham shumaralar darj bo'ladi. Salomat. Salomat bo'ling. Xo'p do'stlar, inshaalloh rahnamoyi adolat har doim sizlarning xizmatlaringizga. Albatta do'stlar, Sadoi Shibirg'onni har doim followga bo'linglar. Har shaklli lilomi motorlar va yo baxsha tabliğotlar bo'lsa, sizlarning xizmatlaringizga Sadoi Shibirg'on har doim va channel YouTube Sadoi Shibirg'onga ham obuna bo'lishni unutmanglar do'stlar. Xo'p, ketdik do'stlar inshaalloh. Yaxshi motorlar sizlarning xizmatlaringizga.